O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. Navbatdagi tadbir Baxmal tumanida tashkil etildi. Unda mahalliy aholiga partiya va uning faoliyati haqida ma'lumotlar berildi va bayram dasturi tashkil etildi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Baxmal tumani hududiy partiya tashkiloti mas'ullari, tumanning yoshi ulug' nuroniylari, yoshlar va mahalliy aholi ishtirokida yangi O'zbekistonni birgalikda quramiz shiori ostida o'tkazilgan tadbir Baxmal tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 18-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tdi. Shu o'rinda aytish mumkin, bugungi tadbir baxmallik yurtdoshlarimiz uchun qo'shaloq tantana bo'la oldi. Mana bugun bizning Baxmalimizda qo'shaloq bayram. Birinchidan O'zbekiston Respublikasining 30 yillik bayrami bo'lsa, ikkinchidan mana shu qishlog'imizda maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimida. Avvalambor mana shu yerga yig'ilgan barcha-barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Tadbir dastlab yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashish maqsadida Baxmal tumani madaniyat bo'limi xodimlarining kuy-qo'shiqlari va jajji bolalarning bayramona chiqishlari bilan boshlangan bo'lsa, partiya a'zolari yurtimizdagi asosiy siyosiy kuchga aylangan O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi haqida va tashkilot tomonidan yurtimizda qolaversa tumanda olib borilayotgan ishlar xususida ma'lumot berib o'tishdi. Bu tadbirdan albatta maqsadimiz mana shu O'zbekistonda bo'ladigan hozirgi mana saylov jarayonlarimiz shu yerda bo'ladigan saylov jarayonida o'zimizni partiya tashkilotlarimizni kengaytirib, partiya a'zolarimiz sonini ko'paytirishdan iborat maqsadimiz. Bizni partiya tashkilotimiz 2016 yilda 40 ta edi. Hozirgi davrga kelib bizga 60 tani tashkil qiladi. Partiya a'zolarimiz soni 1400 ta edi. Hozirgi davrda esa 4400 ta partiya a'zomiz bor. Bundan ko'rinib turibdiki, albatta partiya tashkilotimizni a'zolari oshib boryapti. Mana shu bizda tadbirkorlar hozir juda keng ko'lamli ishlarni amalga oshirmoqda. Mana shulardan birtasi mana bugun bitta tadbirkorimiz mana shu yerda Baxmal tumanida bir tog'li hududda chegara hududimizda 18-chi maktabgacha ta'lim tashkilotini ochdi hozir. Bundan ko'rinib turibdiki, albatta mana shu bolalar qamrovi, yosh kelajagimizda bo'ladigan bolalarning o'sib kelishiga qamrovi, bizda bog'chaga qamrovimiz bizga befarq emas biz. Bizda 16 yillarda agar 5% tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi davrda 52% tashkil etmoqda. Yoshlar ertamiz kelajagi hisoblanishadi. Ularning har sohada faol ekanligi kishini quvontiradi. Bugungi tadbirda ham ular o'zlari erishayotgan yutuqlari xususida so'z yuritish bilan birga tadbir ishtirokchilarini yaqinlashib kelayotgan yurtimiz mustaqilligining 30 yillik shodiyonasi bilan tabriklab o'tdilar va bayram dasturi davom ettirilib, mazkur maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari tomonidan tayyorlangan she'rlar yig'ilganlar e'tiboriga havola qilindi. So'nggi yillardagi tadbirkorlarimizga va aholimizga keng imkoniyatlar yaratilayotganiga ham aholiga keng qamrovda tushunchalab berib o'tmoqdamiz va o'sha so'nggi yillarda chiqqan qaror loyihalarni ham qisqa ozgina tushunarli qilib o'z mutaxassislar orqali o'sha xalqqa oddiy xalqchil sodda tillarda tushuntirib beryapmiz. Mustaqillik arafasida qolaversa O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi oldidan tashkil etilayotgan mazkur tadbirlar xalqimizga bayramona kayfiyat ulashishga, shuningdek ularning siyosiy ong va madaniyatini oshirishga xizmat qiladi.